Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Toza kelgan lyustralar bilan tanishtirib o'taman bugun. Kuzatib borasizlar, like bosing, kommentariya yozing. Так, birinchi lyustramiz. Doshlari kalın bo'ladi. 40 razmerda bo'ladi. Narxini 750 ming so'm aytib beramiz. Ko'raverasizlar. Sifatini ko'ring, o'zingiz baho bering. Yana bir lyustramiz. Shundan. Так. 8 dona lampochkasi bor. 50 lik razmerda. Tekis bo'ladi. Bu pastroq joylar uchun, dim asilib turmasin deydigan odamlar uchun bu yaxshi bo'ladi. Ko'rib bahosini berasizlar. 800 ming so'm bahosi. Doshlar ham sifatli, yaxshi doshlardan, sarg'ayib qolmaydigan doshlardan bo'ladi. Yana bir modelimiz. Razmeri 50 santimetr. Doshlar ham необычный. Sifatli doshlardan bo'ladi. Keyingi modelimiz. Ko'rinishini bir baho berasizlar. Bundan 8 dona lampochkasi bo'ladi. Razmeri 60 lik bo'ladi. Narxi 950 ming so'm. Solishtirib ko'rib kelaverasizlar. Bundan ham kelishib законный bahoda aytib beramiz. Lyustramiz boshqa, undan boshqa assortimentimiz dim botli. Dim jonli assortimentdagi lyustralar bor. Kelaverasizlar, yana high-tech model so'raganlar uchun mini model bor yana. Variantlari ko'p. Svetini o'chiring, yaqin berasiz. Zina lyustramiz 1,5 million so'm dostavka ustanovkasi bilan ko'p ko'pmiz. Gel bemalol xarid etishingiz mumkin. Bizlar adresimiz Drujbada. Yani Drujba Center'dan kelaverish. Yani Drujba Banisa yo'lidan kelaverish. Pazar tarafdan kelaverishda svetofordan shunday chap qo'l aylangan yerda natijma patolog lyustra. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar.